Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Xo'sh, mana мясорубка larimizni обзор qilishni boshlaymiz. Har kuni, Xudo xohlasa, har xillaridan размер lariga qarab qo'yib boraveramiz. Xo'sh, mana bunisi 12 moto мясорубка miz, soatiga, xo'sh, 150 kilo chiqaradi, 220 ga ishlaydigan. Xo'sh, mana yana buni qo'shimcha narsalardan pichoq setkalari bor, buni alohida alohida yana. Xo'sh, нержавейка li, zanglamaydigan. Ham pasportlari ham bor mana bu. Ichlariga keladigan bo'lsak, zanglamaydigan, mana po'latdan yasalgan. Xudo xohlasa, murojaat qilaverasizlar. Har kuni qo'yib boraveramiz, inshaalloh. Salomat bo'linglar.